do'stim Elomon kabi yigitlar tug'ilaveradi. Ha, Temurbekning, Jaloliddinning avlodlari Yurt bular. tinch bo'lsa millat tinchdir, elat tinchdir. Yomonlik yo'q, qayg'u ham yo'q, g'aflat tinchdir. Oqibatni o'ylab xalqqa xizmat qilar. Ko'ngil sokin, ham dil sokin, osmon tinchdir. Vatan deya ko'ksi qalqon o'g'lonlar bor. Oriyat ham, jamiyat ham inson uchun. Armiyada sabr qilishni ham, yaqinlaringni qadriga yetishni ham o'rganasan. Mardlar ezgu niyatlarga bo'lar nishon. Vatan Ayol deya kishi, bel qurolsiz. bog'laydi O'q otilmasin. Dov yuraklar elu Qayt ketdi. xalq deb yashar har on. Mahalladan boshlanadi jasurlari. Agar o'g'il bola bo'lganimda, birinchi safda turib xizmatga ketgan bo'lardim. Mana bu bayram vatandoshlarimizni birlashtiradi. Men senga suv ber dedim. O'tar joyingga. Kim bor? Qo'lingni tort. Rais, bu dunyoda hech kim begunoh emas. Yuraklarda iftixor bor, ilg'orlik bor. Baxtli hayot eng beg'ubor, bolalik bor. Yoshu keksa birdek suyar vatanini. Ko'ngillarda asli cheksiz go'zallik bor. Havas qilar chetdan Qizni himoya qiling. qarab turganlar ham jon kuyarlik, birdamlik ham inson uchun. Vatan himoyasidan sharafliroq burch yo'q. Mardlar ezgu niyatlarga bo'lar nishon. Vatan deya bel bog'laydi harbiylari. Dov yuraklar elu xalq deb yashar har on. Mahalladan boshlanadi jasurlari. Boshingizni ko'tarmasdan sekin keting. O'lim biz uchun yakun emas. Siz bilan bizning vazifamiz adolatni yuzaga chiqarish. Bu vatanda ko'ngli ochiq odamlar bor. Yutuqlarga yutuq bo'lar qadamlar bor. Qarang qancha bu dunyoda olamlar bor. Yagona yurt, mehribon yurt bizlar uchun. O'zbekiston ona vatan inson uchun. Endi navbat sizniki. Xo'p bo'ladi. Hamma hujumga. Vatan deya bel bog'laydi harbiylari. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Mahalladan boshlanadi jasurlari. Mardlar ezgu niyatlarga bo'lar nishon. Vatan deya bel bog'laydi harbiylari. Dov yuraklar elu xalq deb yashar har on. Mahalladan boshlanadi jasurlari. Bilib qo'y, oz qoldi. Boshingga osmonni qulatamiz. O rais, og'zingga qarab gapir. Sendagi marazlarni o'z qo'lim bilan bo'g'ib o'ldiraman. Shundaymi? Komandir. Qimirlama. Qolni tashla. O'g'lingga ayt. Taslim bo'lsin.